Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. 2017-yilning 7-oktabrida Amerika Qo'shma Shtatlarining Washington shtati Redmond shahrida Qur'oni Karimni chiroyli va to'g'ri tajvid qoidalari bilan yod olish bo'yicha navbatdagi musobaqa bo'lib o'tdi. Unda 2 va 18 yosh oralig'idagi bolalar va 18 yoshdan baland kattalar ham ishtirok etib, o'z bilimlarini sinab ko'rishdi. Musobaqa ishtirokchilari yoshlariga qarab bir necha guruhga ajratilgan holda sinovdan o'tishdi. Ya'ni kichikroq yoshdagi bolalar kichikroq, kattaroq yoshdagilari esa kattaroq suralar bo'yicha va savol-javoblar bilan sinaldi. 14-oktabrda ushbu bo'lib o'tgan musobaqa natijalari e'lon qilinib, g'oliblar taqdirlandilar. Ma'lum bo'lishicha, Washington shtatida bo'lib o'tgan ushbu bellashuvda bu safar jajji o'zbek qizalog'i Maryam ham ishtirok etib, 5 yoshgacha bo'lgan qariyb 30 nafar ishtirokchi ichidan 100 dan 98 ball bilan 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Maryamning ota-onasining azon o'ziga xabar berishicha, qizaloq yaqindagina 3 yoshni qarshi oldi, lekin yosh bo'lishiga qaramasdan musobaqada ishtirok etib, hay'at a'zolarini o'z bilimi bilan lol qoldirdi. U bizning to'ng'ich farzandimiz, bilim olishga, xususan kitoblarga juda kichkinaligidayoq mehr qo'ygan. U bir yoshligidayoq o'zbek va ingliz tillarida o'z yoshiga nisbatan ancha mukammal gaplashardi. Maryam boshqa qizlardek qo'g'irchoq o'ynashni yoqtirmaydi. O'rniga u Legodan binolar qurishni, dadasi bilan har xil kranlar, robotlar yasashni va injenerlikka oid mashg'ulotlar bilan shug'ullanishni sevadi. Mantiq, matematika, geografiya va anatomiyani juda yaxshi ko'radi. Hozirda esa matematika, ingliz tilida o'qish va yozish jihatidan bilimi 2 sinf darajasida. Mantiqiy fikrlash, tafakkur qilish va suhbatlashish doirasi 10-12 yoshlarnikiga teng. Yaqinda u arab, turk va rus tillarini ham o'rganishni boshladi. Maryamning kosmos, quyosh, planetalar va yulduzlarni o'rganishga bo'lgan qiziqishi va mehri alohida. Qizimizning zehni o'tkir. Har bir yangi ma'lumotni 1-2 marta eshitishdayoq darrov zehniga quyib oladi, deydi uning ota-onasi.